Nima uchun O'zbekiston ketma ket uchinchi yil Garvarddan 100 foizlik grant yutyapti? 360 000 dollar. Bizni o'zbek farzandini o'qishi, yeb ichish, yashash xarajatlari, yotoqxonalari, kitoblari, hattoki stipendiyasigacha bor. Garvard to'liq 360 000 dollar 4 yil to'lab beradi. Shu bilim bilan olyapti biz. Shu bilim bilan olyapti. Hayron qoldim, nima uchun va qanday tanlab oladi degan narsaga. Man buni xalqimiz bilishi kerak, buni odamlar bilishi kerak, nimaga u bular bunaqa taktika tanlaganini. Qiziq joyi, ular, man hayron qoldim, siz hujjat topshirayotgan iqtidorli bolani bilimiga qarab emas, sizdan oldin o'qigan o'zbekni xulq atvoriga qarab grant berishar ekan. Man eshitib qoyil qoldim. Ha, demak, o'sha ketma ketlikda mana shu joyi bor. Albatta, qarang, qanday siyosat o'ylashgan. Ular aytganki, biz bir o'zbek farzandiga grant bersakda, lekin u kelib o'qimasa, a'lochi bo'lib Garvardda o'zini eng zo'r yutuqlarini ko'rsatmasa, keyingi yil O'zbekistonga grant bermaymiz. Demak, undan o'zi ham manfaatdor ekanligini ko'rsatyapti. Qanday uzoqni o'ylagan taktika! Ya'ni bular aytmoqchiki, siz O'zbekistonni butun dunyoga Garvardda namoyon qilyapsiz, sizni Garvardga 100% grantga kirganingiz bu 4 yil ichida siz eng zo'r talaba bo'lasiz degani emas, har yili natijangizga qarab sizni davlatingizga biz grant beramiz. Qoyil. Bu yerdagi talabalar u yerdagi talabalarni yaxshi o'qishini talab qiladi.